Ma'ruzaga o'tishdan oldin ikki og'iz hammamizni hayajonga solgan mana shu bir oylik natija nuqtai nazaridan o'zimning fikrlarimni aytmoqchiman. Nimaga desangiz, buni aytmasam ko'plar noto'g'ri tushunyapti, lekin buni ildizlarigacha tushuntirib bermoqchiman butun xalqimizga ham. Aziz yurtdoshlar, O'zbekiston milliy terma jamoamiz mustaqilligimizning 35 yilligida ilk bor Jahon futbol chempionatida ishtirok etdi. Bu o'zi tarix. Milliy jamoamiz AQSh va Meksika maydonlarida o'yinlarni butun xalqimiz bilan bir tani jon bo'lib, katta hayajon bilan kuzatib bordik desak, bu ham haqiqat. Albatta, rahmat. Albatta sportda g'alaba yonida mag'lubiyat ham yonma-yon yuradi. Bu tabiiy, bunga biz tayyor bo'lishimiz kerak. Futbolchilarimiz FIFA reytingida 5-o'rinda turgan Portugaliya bilan 13-o'rinda turgan Kolumbiya hamda ko'plab futbolchilari Yevropaning yetakchi klublarida to'p surgan Kongo terma jamoalari bilan mundial nafasini his etdik. Abbos Fayzullayev, Eldosh Shomurodov jahon chempionatida ilk gollarini kiritib xalqimizga xursandchilik bag'ishlagani bu ham haqiqat. Qadrli vatandoshlar, milliy terma jamoamizning jahon chempionatidagi ishtiroki to'g'risida turli fikrlar bildirish va men internetda ham ko'rib turibman, har xil gaplar meni albatta bezovta qilyapti. Shuning uchun bugun o'z fikrlarimni aytmoqchiman. Bir narsani bilgan, vatanimiz sharafini himoya qilgan terma jamoamiz a'zolariga ortiqcha his-tuyg'u bilan e'tiroz bildirish, ulardan ayb qidirish xalqimizga xos emas desak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Nimaga sizlarni oldlaringda aytyapman? Bu sizlarni komandalaring, sizlar jang qildilaring. Shuning uchun yoshlar bularni ham tarafini olishlari kerak. Shuning uchun hamma har xil gapirishiga bizga yarashmaydi bu. Bizga munosib bo'lmaydi. Shuning uchun aksincha o'tiringlar. Bugun ularni qo'llab-quvvatlash, ruhini ko'tarish har qachongidan ham muhim. Bugun men topshiriq berdim. Hammamiz juda katta tantana bilan ularni albatta kutib olamiz. Rahmat. Agar xabarlaring bo'lsa, men futbolchilarimizni jahon chempionatiga kuzatish marosimida ularga bitta narsa aytgan edim. Allaqachon tarixni yaratib bo'ldingiz deganman. Shuni albatta hammamizga o'tiringlar saboq, menga ham saboq, men ham ko'p narsani o'rgandim mana shu hayajonlar nuqtai nazaridan. Futbolni rivojlantirishga yana qanday sharoit kerak bo'lsa, hammasini qilib beramiz. Bu sohaga yangi investitsiya kirgizamiz. Eng avvalo bolalar futboliga e'tiborni kuchaytirib, bu sportni umummilliy harakatga albatta aylantiramiz. Nimaga desangiz, mana shu 35 yilda bizni xalqimizni bunday birlashtirgan kuch, qudrat yo'q edi. Biz birlashdik. Mana shu birlashtirishimizni davom ettirish uchun hamma ishlarni qilamiz. Bu bo'yicha albatta katta ishlar qildik, rahmat o'tirgan, lekin bundan ham ko'p ishlar qilamiz. Joriy yilda futbol bo'yicha mahalla ligasini tashkil qilib 12, 14, 17 yoshlar o'g'il-qizlarimiz o'rtasida mahalla, tuman, viloyat, respublika musobaqalarini o'tkazamiz. Mahalladan saralaymiz. Ularga sharoit yaratamiz. Baribir futbolni kimgadir yoqadi, yoqmaydi, kim nima desa desin, lekin baribir endi bizga orqaga yo'l yo'q. Faqat oldinga, g'alabaga intilish uchun bir narsa kerak, sabr, toqat kerak, matonat kerak. Yaqinda ish boshlagan Milliy futbol markazi, hududlarda tashkil etilgan professional futbol akademiyalari, mana o'zlaring ko'rdilaring, Namanganga bordim. Bekorga bormayapman, mana Toshkent viloyatiga topshiriq berdim, Qashqadaryoga topshiriq berdim. Akademiyalarda mana shu kerak bo'lsa hamkorlarni topib, yangi natijalarga erishish bo'yicha juda katta harakatlar qilamiz. Bu ishlarimiz eng mana shu dunyoning yetakchi futbol klublari bilan hamkorlikda o'zbek futbolini brendini albatta yaratishga harakat qilamiz. Nimaga desangiz, endi xalqimiz kutadi bizdan, qachon kelgusi chempionatga qanday munosib hissa qo'shamiz deb hammasi kutadi, lekin belimizni mahkam bog'lab, nima sharoit bo'lsa albatta qilamiz. Eng mahoratli yoshlarni saralab olamiz.
ular bilan individual dastur asosida ishlash, yangi yutuqlarga qo'lga kirish uchun mustahkam zamin bo'ladi. Kelgusi yilning yanvarida Saudiya Arabistoni maydonlarida o'tkazilayotgan futbol bo'yicha Osiyo Kubogiga tayyorgarlikni bugundan boshlaymiz. Mana bolalar keladi, men bugun topshiriq berdim. Bugundan boshlab shunga juda katta tayyorgarlik qilamiz. Biz jamoamizga ishonamiz va shu musobaqada ham butun xalqimiz bilan albatta jamoamizni qo'llab-quvvatlaymiz.